Yer, yer osti boyliklari, suv, o'simlik va hayvonot dunyosi hamda boshqa tabiiy zaxiralar umummilliy boylikdir. Ulardan oqilona foydalanish zarur va ular davlat muhofazasidadir. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 55-moddasi. Ha oğlum. Va alaykum assalom. Pechkan qo'shilgan, xonang issiq. Konditsionerni o'chirsang bo'lardi-ku. Uf, dada. Shu arzimagan narsaga ham qo'yaverasiz-a? A ishlatayotgan bo'lsam, svet pulni shaqqillatib to'lab qo'yinman. A to'lagandan keyin ishlatamiz. To'laysan, to'laysan. Lekin utoq deganlari mamlakatimizni yerosti xazinalarini qayta ishlash evaziga kelayotganini bilasanmi? Tushundim dada, tushundim. Agar tejamkorlik qilmasak, ertangi kunda mana bu nevaralarimizga, kelajak avlodimizga nima qoladi? Tushundingmi? Tushundim dada, tushundim. Tushundim deydi. Men tushundim bobojon. Barakalla. Yeb barakalla. Ana qush uyasida ko'rganini qiladi o'g'lim. Hududiy elektr tarmoqlari aksionerlik jamiyati Qashqadaryo hududiy filiali eslatadi. Energiya manbalaridan tejamli va maqsadli foydalanish xonadonlarimizning charog'on, turmushimizning yanada yorqin bo'lishini kafolatlaydi.